Barchaga ma'lum transport vositalarining turiga qarab, ularni boshqarish uchun belgilangan toifadagi haydovchilik guvohnomasi talab etiladi. Haydovchilarga qulaylik yaratish borasida bir qancha chora-tadbirlarni amalga oshirish uchun eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari va avtomat transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni yangi namunaga almashtirish zaruriyati yuzaga keldi. Bu chora-tadbirlarni yo'lga qo'yishda esa uzundan-uzun navbatlar yuzaga kelishi mumkinligi, haydovchilarning taklif va e'tirozlari, xullas, barcha jihatlar inobatga olinib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi 178 sonli qarori bilan quyidagi tartib belgilandi. Eski namunadagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomat transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar ularning berilgan sanasiga muvofiq holda 2010 yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023 yil 31 mart kuniga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2023 yil 1 aprel kunidan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2010-2012 yillarda berilganlari 2023 yil 30 iyun kuniga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2023 yil 1 iyul kunidan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2013-2015 yillarda berilganlari 2023 yil 30 sentyabr kuniga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2023 yil 1 oktyabr kunidan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2015 yildan keyin berilganlari esa 2023 yil 31 dekabr kuniga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2024 yil 1 yanvar kunidan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. Qulayliklar yaratilishini barchamiz birdek istaymiz. Eski namunadagi guvohnomalarni yangi namunaga almashtirish ham bir qancha qulayliklarni yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. O'z o'rnida eski namunadagi guvohnomalar mavjud bo'lgan haydovchilar va avtomat transport vositalari egalaridan yuqorida aytilgan muddatlarda o'z vaqtida yangi namunadagi guvohnomalarga almashtirib olishlarini so'rab qolamiz.